Республика махсус комиссиясы ахбороты. 2020 yil 10 iyuldan 2020 yil 1 avgustga qadar respublika miqyosida quyidagi karantin cheklovlari joriy etildi. Avtotransport vositalarining harakati cheklandi. Davlat organlari va tashkilotlarining asosiy ish faoliyatiga ta'sir etmagan holda qonunchilikda belgilangan tartibda mehnat ta'tiliga chiqarilishi, qolgan qismining mehnat faoliyatini maksimal darajada masofadan turib tashkil etilishi belgilandi. Davlat organlari, tashkilotlar va korxonalarda yig'ilishlar o'tkazish taqiqlandi. Zarur hollarda yig'ilishlarni video konferensiya aloqa rejimida o'tkazish belgilandi. Hududlar o'rtasida avtotransport vositalari qatnovi taqiqlandi. Qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtiruvchi tashkilotlarga tegishli xizmat va shaxsiy avtotransport vositalarining harakati bundan mustasno. Tomosha, madaniy ko'ngilochar va boshqa ommaviy tadbirlarni o'tkazish taqiqlandi. To'y hamda boshqa oilaviy marosimlarni o'tkazish taqiqlandi. 65 yoshdan oshgan shaxslarning jamoat joylarida, shuningdek, aholining ko'chalarida va maydonlarda 3 kishidan ortiq bo'lib harakatlanish cheklandi. Quyidagi obyektlar faoliyati to'xtatildi. Parklar va istirohat bog'laridagi attraksionlar, buyum bozorlari va buyumlar savdosi bilan shug'ullanuvchi yirik do'konlar, sport zallari, fitness klub, trenajyor va basseynlar, tashkiliy huquqiy va mulkchilik shaklidan qat'iy nazar, maktabgacha ta'lim tashkilotlari, o'quv kurslari va har qanday to'garaklar, umumiy ovqatlanish obyektlari, restoran, kafe, oshxona, choyxona, yetkazib berish, catering xizmati bundan mustasno, sanatoriyalar, pansionatlar, bolalar oromgohlari, mehmon uylari, plyajlar va boshqa dam olish maskanlari. Xalqaro aviaqatnovlar va yuk tashuvlar bilan bog'liq quyidagi yangi tartiblar belgilandi. Xalqaro aviaqatnovlar xorijiy davlatlardagi epidemiologik vaziyatni tahlil qilgan holda 2 baravarga qisqartiriladi. Xalqaro yuk tashuvlarini amalga oshiradigan avtotransport vositalari haydovchilari majburiy tartibda koronavirus infeksiyasini aniqlash bo'yicha test topshiradi. Respublika maxsus komissiyasi axboroti. Shu bilan birgalikda sanoat va yirik qurilish obyektlari faoliyatini davom ettirishga quyidagi shartlar asosida ruxsat berilmoqda. Tegishli obyektlar hududi to'liq karantinga olinadi. Obyektlar hududida sanitariya va gigiyena qoidalariga to'liq rioya etilishi ta'minlanadi. Sanitariya epidemiologik osoyishtalik markazlari bilan birgalikda tegishli obyektlarda sanitariya gigiyena tadbirlari amalga oshirib boriladi. Obyektlarga kirish-chiqish joylarini pirometrlar va antiseptik vositalar dezinfeksion toshaklar bilan jihozlash. Xodimlar tomonidan ijtimoiy masofa 2 metrni saqlagan holda faoliyat yuritilishini ta'minlash. Ma'lumki, Respublika maxsus komissiyasining joriy yil 30 iyundagi qarori bilan shifoxonalarda va uy sharoitida davolanayotgan kasallik alomatlarisiz yengil shaklda kechayotgan bemorlarni 10 kun muddatda klinik belgilari kuzatilmagan taqdirda nazoratdan chiqarish amaliyoti joriy etilgan edi. Koronavirus infeksiyasini yuqtirib olgan bemorlar bilan aloqada bo'lgan shaxslarni karantinda saqlashning quyidagilarni nazarda tutuvchi tartibi joriy etildi. Koronavirus infeksiyasini yuqtirib olgan bemorlar bilan aloqada bo'lgan shaxslar uy sharoitida karantinda saqlanadi. Karantinda saqlash muddati 14 kundan 10 kunga qisqartiriladi hamda 10 kun muddatda koronavirus infeksiyasini aniqlash bo'yicha test natijalari manfiy bo'lgan taqdirda karantindan chiqariladi. Test natijalari musbat bo'lgan taqdirda bemorda koronavirus infeksiyasining klinik belgilari kuzatilsa, shifoxonaga joylashtiriladi. Kasallik alomatlarisiz o'tayotgan bo'lsa, uy sharoitida davolanishga o'tkaziladi. Kasallik alomatlarisiz yengil shaklda kechayotgan bemorlarni uy sharoitida davolash, shuningdek bemorlar bilan aloqada bo'lganlarni uy sharoitida karantinga olish tartibi joriy etilishi munosabati bilan Respublika maxsus komissiyasining qarorida quyidagilar belgilandi. Uy sharoitida davolanayotgan bemorlar hamda bemorlar bilan aloqada bo'lib, uy sharoitida karantinga olingan shaxslarning doimiy tibbiy nazoratda bo'lishi belgilandi. Aholiga, shu jumladan uy sharoitida davolanayotgan bemorlar hamda karantinga olingan shaxslarga tibbiy maslahat hamda axborot berishga qaratilgan tunu kun uzluksiz faoliyat ko'rsatuvchi call center faoliyati yo'lga qo'yiladi. Uy sharoitida davolanayotgan bemorlar hamda karantinga olingan shaxslarga joyiga chiqqan holda tibbiy yordam ko'rsatishga ixtisoslashgan mobil guruhlar tashkil etiladi. Koronavirus pandemiyasi davrida O'zbekiston Respublikasiga yoki O'zbekiston Respublikasidan yo'lovchi tashish bo'yicha xalqaro avia tashuvlarni tashkil etish to'g'risidagi vaqtinchalik tartib tasdiqlandi. Cheklovlarga so'zsiz rioya etilish ustidan qat'iy nazorat o'rnatiladi hamda mazkur talablarni buzgan shaxslarga nisbatan belgilangan tartib javobgarlik choralari qo'llanadi.